Po'mbaxt, корейский po'mbaxt so'raygan opa singillarimiz bilan toshliklar. Toshlari скотч tosh bo'ladi, xudo xohlasa, original mana. Eng trend bo'lib turgan цвет imiz hozir mana. Shoshilinglar mana. Xudo xohlasa, to'yga kiygan olishdi opalarimiz 3 metr. И ro'molini ham qilib berdik mana, xudo xohlasa. Parlab chiroyli qilib qilib berdik mana. To'yga to'ybob bo'lsin deb mana, xudo xohlasa. Ro'moliga ham bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Размер lari zo'r, xudo xohlasa, katta ro'mol. Toshli bo'lsin chekkalari, вечерний to'yga bo'lsin degan mana, xudo xohlasa. Chiroyli qilib materialga moslab qilib berdik. Nima deysizlar, tushibdimi, tushmabdimi? Bitta baho berib yuboringlar. Bosh kiyimchi ochiqroq bo'lsin degancha shuni qilib berdik. А так o'zini цвет ida ham bor edi. Ancha o'zgarib tursin bosh kiyimimga deganiga bundan qilib berdik. Ro'molimiz, xudo xohlasa, 75 ming so'mdan qilib berdik. Po'mbaxti 55 ming so'mdan qilib berdik. Metr. Shoshilib kela olasizlar. Quva brend matolar sizlar uchun xizmat.